O'g'lim, kel, Lego o'ynaylik. Yo'q, dada, o'ynagim kelmayapti. Kel, Lego o'ynaylik. Yo'q, dada, o'ynagim kelmayapti. Kel dedim senga. Xo'p. Man bilan majburlikdan Lego o'ynayapti. Xuddi menga kerak deydi. Jahlim chiqib ketdi. Keyin so'radim o'zidan. Xo'p, dedim. Nima o'ynasak bo'ladi san bilan? Telefoningizni olingda, App Store'dan Minecraft скачать qiling, dedi. Minecraft скачать qiling, 5 yosh bola, 6 yosh. Xullas, Minecraft установка qildim telefonimga. Endi nima qilamiz, o'g'lim, desam, Wi-Fi'dan kiring, mani uyimda o'ynaymiz. Стоп. Xo'p, Wi-Fi'dan kirdim. Rostdan anu uyiga taklif qildi. Telefondagi uyiga kirdim. 3 этаж uy qurilgan. Подвал da nimasi bor, bilyardlari bor, o'rtada divan, televizorlar, tomda basseyn qilib qo'ygan. Архитектурный hammasi to'g'ri hisob-kitob qilingan, o'zi qurgan. Ammo unga Lego o'ynaylik.